250 kilo qo'shgan bu mol. Silosga manaqa qop qilishlarni ham sizlardan o'rganib qildim. Qovun tarvuzlarni chiqaradigan apparatda bu. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ovordingizmi? Ha, mana bizlar Andijon viloyati Baliqchi tumani, bu yog'i menimcha Namangan. Namangan, Namangan ha. chegarasidamiz hozir. Daryo, ikki, Ha. ikki daryoni. Ulug'bek akani bir shogirdiniki keldik. Shogird a? Ustoz Shogird, ha. deymi? Shogird. Domla, maktab direktori O'tkirbek degan bola. Hozir ko'rishamiz. Kirib bir xo'jaligi bilan tanishib, xatolari bo'lsa xatolari, yutuqlari bo'lsa yutuqlari bilan Albatta. tanishib sizlar bilan Albatta. tanishtiramiz. Qani? Qani. Assalomu alaykum. O'tkirbek, kela o'tdik. Assalomu alaykum. Ulug'bek aka. Mazingiz yaxshimi? Rahmat. Charchama. Ha. O'shandan biri kelmasdim. Qoyil qoldim, mo'min. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Mana ratsion TVsiga keldik. Ha, ha. O'tkirbek shu mana mishalkalargacha olgan mana ratsionni Bugun bozor ayniqsa boshida bedamini ham qilib beradilar, hozir mana silos chiqdi, silos bilan qilyapti. Ha, oldin bozorga chopib ketdilar, buqalarni tashlab aka. Ha. Ertalab sahardan berasiz o'zi yemni. Ha, ertalab berardim. Bugun mol bozorga chiquvdik, kech qolib ketdik endi. Bozorga chiqdik. Aka, bu shogirdlaringiz sizdan ham o'tib ketgan. Ha, o'tib ketdi, qoyil qoldim. Mana bo'yinni qarang. Bugun 4 oy bo'libdi bunga, 4 oy. Hali O'tkir akani o'zi ham ma'lumotlar beradi bu haqda Ha. qaysi anavlar. O'zi boqdi. Man anchadan beri Bu kelmasdim. buqalar bir videomizga chiqqan shekilli, ha? Ha, chiquvdi bir. Chiqizilgan videoga. Boyagi svejiy, svejiy degani o'zbekchasi svejiy bo'ladi-da. Yangi. Yangi o'rilgan bidamidi, adashmasam? Boshida ha, bu beda bo'yicha- bedali ratsionda boshida boqildi, ina asta sekinlik bilan silos chiquvdi, silosga o'tildi. Mana suyi oldida tashkil qilingan. Man oldin kelib turardim bu yerga. Ancha mana qarang, katta. Mana qaranglar, bu TVsida kengligini qarang, вообще o'tib ketibdi haqiqatda. Ko'rgan odam Ulug'bek akani O'tkir. buqalari nima qilyapti bu yerda deb yurgan bo'libdi-ku. Mana bitta meniki emas, mana semiryapti boshqalarniki ham. Mana shuni videosi agar imkon bo'lsa ko'rsali, o'ta kichkina mollar edi. Man ham ishonmasdim shundoq bo'lib ketganiga hozir. Oxlati yaxshi. Oxlati yaxshi. Ulug'bek aka mana yerda qalmiq buqalari bor ekanda, shoxlari bir qiziq turadi bular. Bu haqda bir sizda bo'lmagan ha hali? Bunaqa? Yo'q, yo'q, bunga o'xshash mana bunda ham bor. Kalmik deydi, endi bu ham o'sha Rossiya tomonlarda bor ekanda bu. Qanaqadir gibridlashgan, SSR paytida paydo bo'lgan bu bola. O'tkir aka, hammasi zo'r, natijalar yaxshi, ideologlarga rahmat, u yoq bu yoq deyapsiz. Bu quruq gaplarda aka, konkretlab gaplashaylik. Buqalarni tortib ko'rdingizmi o'zi? Tortganman. Xo'sh, qanday bo'ldi natija? Mana shu buqa 354 kilo olganman. Aha, Mana hozir tortdim aka. aha. 600 kilo chiqdi. Mana shu buqa bilan u narigi buqa 600 kilo chiqdi mana Bizni buni. YouTube kanalimizda qassoblar ko'pda, endi buni videoda sal Mana oldida turishim ham mumkin. Misol uchun molimizni bo'yi 1.40 dan oshgan. Semirgan holati. Men o'zim ja unaqa katta Kunlik natija qanday endi katta o'shanda? odam emasman. Kunlik natija 1 kilo 700 grammdan haligi topga kelgan mahalda 2 kilogacha qo'shibdi. Ha. 2 kilogacha qo'shgan mol. Ha, mana shu mollar mana. Unaqa men o'zim mana meni bo'yim ham 1.70. Molni holatini ko'rib turibsiz. Bir 50 55 lar bor molda. Ha, molni holati mana. Semizligi boshqasi. Bularchi? Ha, bular ham yaxshi natijasi. Bularniki ham yaxshi. Bular 1.5, bular oyiga 50 kilodan semirgan. Aha. Bular oyiga 50 kilodan semirgan. Ha, 1 kilo 700 dan qo'shgan bu ikkalasi. Ha, mana mol 2 kilo oshiqdan qo'shgan mana. Mana bu tepasini ham ko'rib turibsiz, tekizligini. Bu 2 kilodan oshiq qo'shgan bu. Ha, mana mol 300 kilo bo'lgan. Mana mol 300 kilo bo'lgan. Bu mol ham 2 kilodan rovon qo'shgan mana. Mana shu 5 tasini 4 oy oldin baylaganman. 4 oylik, mana shu 5 ta 4 oylik bo'ldi. Ha, mono mol 200 kilo bo'lgan. 200 kilo bo'lgan. Hozir bu 450 kilo chiqdi. Bu rosa 90 kunda. 250 kilo qo'shgan bu mol. Bu qo'shgan. Endi mono mollar 120 kilodan. Bu mollarni 2 oy bo'ldi olganimga, калмык порода. Mana bular ham hozir tortganim yo'q, endi 40 kunda tortib ko'raman. Sababki Ismoil 40 kunda mol stress bo'lmasin, 40 kunda tortib ko'ringlar degan. Lekin meni mo'ljalimda hozir 300 kiloga qarab ketyapti mollar. Ha, bular uchalasini men 49 millionga olganman. Uni iloji bo'lsa Telegram kanalida shu tortayotgan vaqtingiz bir Ha, ularni men tashlab beraman, Tashlab qo'ysangiz. Tortganim bor. И bu mollarni tortib olib kirib baylayotgan holatim ham bor. Uni ham videoga olib qo'yganman. Uni ham sizlarga taqdim qilib, buni ko'rsatib beraman. Keyin yana bitta narsani men sizga aytayin, mana shu shu jamoaga ming ming rahmat aytaman. O'zbekistonga juda katta narsani foyda qilib olib kirib berdilaring. Mana shu mol o'zini tashlab yuborardi, baylangan holatida. Mana shu stress bo'lgan, и o'ta hurkak bo'lgan. Mana shu yemdan ko'rdim. Men yuvosh, hech qanaqa nima yo'q. Men ham bir To'polon narsaga yo'q. Men ham bir narsaga e'tibor berdim, O'tkir aka. Men kelganimga bir soatdan oshib qoldi. Ha? Molda bir ovozi chiqmayapti. Yo'q, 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 unaqa holat yo'q. Keyin haligi endi haligi nima bo'lsa ham, uyat bo'lsa ham aytaman. Mollar o'ziga o'zi oshib yuboradigan holatlar, unaqa holatlar yo'q. Ha, shu hamma narsa ovqatdan ekan. Shu yemishdan oxiriga yaxshi qaralsa bo'ldi, hech qanaqa nima yo'q. Erkak kishiga ovqatini bersa shu mudrab semiraveradi-da. Ha, shunaqa ekanda. Mana bu yerda, O'tkir aka, bir qiziq narsani ko'rdim. Mana bu shiqirlashni eshityapsizmi? Shiqir, shiqir, shiqir ovoz. Bu narsa men Germaniyada ana o'qigandim. Mana bu sistemani qo'yibsiz. Aha. Buni qayerdan oldingiz? Chunki O'zbekistonda menimcha ataylab Bu sotilmasa kerak. Bu sistemani qo'yishim, aka, meni Farg'onada o'qiganman, litseyda, harbiy litseyda o'qiganimda meni yevrey o'qituvchim bo'lgan, ingliz tili. Shu ingliz tili o'qituvchimni uyiga borganimizda biz gaz tortishib qo'yganmiz. Gaz tortishib qo'yib, keyin dadasi mol baylab qo'ygan ekan. Keyin men chorvaga o'shanda yoshligimdan qiziqishim bor. Keyin haligi yevrey odamga savol berdim: "Tog'a, nimaga bunaqa holat?" dedim. Desam, "Mol, – dedi, – orqaga yurganda bo'g'adi, oldiga yurganda kengayadi. 1,70ga 60 santimetr halqa qilasan", deb shu yerda menga yozib o'rgatgandi. Men qariyb bir 22 yil bo'ldi, 22 yildan beri shu holatda baylayman molni. Bitta zanjir necha yilga yetadi? Bitta zanjir, mana shu zanjirlarga где то 10 yil bo'ldi. Yo'q, a? Ha, Qo'qonda yasatib kelganman. O'zimizni magazinlarda sotilayotgan ana bu bog'lash sistemasi qanchaga yetadi u boyagi? U zanjirlarni endi bilmadim, lekin bu nechta mol almashdi, hech qanaqa nimasi yo'q. Shu Yo'q, mol yo'q. Molni yechgandan keyin ozgina atrofini tekkizib, yog'lab ilib qo'yamiz, bo'ldi, shu turaveradi. Faqat boya bir e'tibor berdik. Halqalarimiz sal Ha, halqasi kichkina ekan. Ha, uni endi bizni hali kamchiligimiz ekan, u halqasini kattaytiramiz. Halqasini kattartirib qo'ysak yaxshi. Buni keyin molni o'sishiga qarab mana tepa tarafida ko'ramiz. Ha, bitta ilib qo'yasiz, xolos. Ha, molni bo'yni katta bo'lgan sari buni bitta bitta halqani ko'chirib ko'chirib ozaytirib boraverasiz bemalol. Buni endi bu haqida yana savollar tushadigan bo'lsa, izohlarda yozsangiz, keyin Telegram gruppamizda borsiz, a, boya katta Bormi? gruppada Ha, 13 ha, 13 bormi? mingga yaqinlashib qoldik. Bormi? Shu yerda buni qayerdan topsak, qanday qilsak bo'ladi degan savollar bo'lsa, bemalol Ha. javoblar Ha. beraverasiz. Ha, beraman. Oldiga surgani uchun kengayib turibdi. Ha, ha, ha. Bu orqaga suril, orqaga suril, orqaga surilsa, mana torayadi. Mana bu bo'yni kichkinaligi uchun mana maydan uch ko'z, uch ko'z qisqartirib qo'yganman. E, chiqib ketdiyammi? Bunda to'qol mol ham chiqmaydi bunda. Chiqmadi. Yo'q, chiqmaydi. Shoxli mol bo'ladigan bo'lsa, shoxli mollarga ham rosa o'ngda, mana ko'ryapsizmi, u yelkasigacha chiqib turibdi. Ha, orqaga yurgandan keyin umuman Stress bo'lmadi. Yo'q, xotirjam mol, xotirjam turadi. Ham keyin bo'yinga qandaydir bir massaj funksiyasi ham bor shekilli, bemalol. Ha, nima, keyin managi mollarimizda ko'p no'xtalar maytini qisib yuboradi, keyin shoxiga kirib ketadi. Shunaqa holatlarda oldini oladida. Bunda erkin turadi mol. Mana ko'ryapsiz, erkin intilib turibdi. Ha, bu nima, Otayor, mana sistemani, mana turba boru, turbani ham ahamiyati bor, sababiki 1,70 zanjir bo'lgandan keyin ozgina oshib qolishi uchun 20 santimetr pastlatib 1,5 metrga tortiladi truba. Keyin haligi mol urganda mana bo'yni, ko'p mollarni haligi nima bo'lib ketadi, terisi ko'chib. Bunda hech qanaqa terisi ko'chmaydi, shoxiga kirib qolmaydi, chiqib ketmaydi. Mana to'qol molni ko'ring, mana umuman shoxi yo'q. Haligi siz aytasiz-ku, Pepe shoxsiz tug'ilgan Katta mollar. Pe, katta Ha. Pe, ha. Shu mana shoxsiz tug'ilgan mollar mana chiqib ketgan yo'q. Yani o'zini imkoniyatidan kelib chiqib qo'ysa bo'ladi-da bu suvni ham. Ha, Mana suv ham suv, ha, oddiy. Oddiyda mana bu taxtani qoqib, baylab, xoniga temiriga qatirib qo'yganman. Bo'ldi shu. Tecnologia! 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 Ya, hali xudo xohlasa pullaringiz ko'payib ketsa, bunaqa haligi o'zi sug'aradigan, o'zi suv Ha, beradigan ha, ha. sistemalar qo'yib- Sistemalar qo'yish, ha, maqsad bor, xudo xohlasa. Endi O'tkir aka, ana endi ko'ryapmiz, men O'zbekistonda juda ko'p joydan o'qiganman, shu лоток sistemasini odamlar juda yaxshi ko'rib ishlatishadi. Lekin men tushunmagan joyim, shu narsa shartmi o'zi, qo'lda qilsa, oddiy qilsa bo'ladi-ku deb ko'p aytyapmiz. Endi shu sistemani men o'zgartirmoqchiman shu kunda. Mana katta mollarimni sotsam, kichkina mollarimni olib turamanda, shu лоток ni olib tashlab turib, shu yo'lak bilan teng qilib, yo'lak bilan teng qilamanda, keyin o'sha mol yeydigan joyiga kafel bosib qo'ymoqchiman. Kafelni bosib, shu molga qulay bo'lsin deb, molga sal qulayligini yarataman. Keyin cho'mich qo'yaman suviga. Cho'mich qo'yib, o'sha haligi suv ichadigan поилка. Поилка larini qo'ymoqchiman. Shu kunlarda xudo xohlasa amalga oshiraman. Yaxshi, ko'z tegmasin aka, barakasini bersin, mollaringiz juda yaxshi. Shu bizni anavi aholi zich, bilasiz, Andijon viloyatida, Baliqchi tumanida, men tuman markazida yashayman. Bu yer eski markazda. Ha, hokimiyat mana hozir ko'rsataman u tomonlarni ham. Shu narsalar bu yerda bo'lgan. Keyin markaz u tomonga surilib ko'chib ketgan. Biz o'ta zichmiz. Bizni anavi joylarimiz ham kichkina. Shuning uchun mana 1 sotiqqa men 20 ta mol joylashtirgan motor. Mana shu molxonam 1 sotiq. 20 ga, ha, nima, 13 ga manaqasi 870. 1 sotiqqa joylashtirganman. Imkoniyatdan foydalanib. O'tkir aka, anavda aytdingiz, haligi bir tomonlama oziqlantirish, Ha, ha. u yoq bu yoq, uni bir konkretlashtiring. Nima Xo'p. bergan so'zi oldin? Biz Bundan oldin. Ha, men oldin. Ha, mana meni mana apparatim bo'lganda. Mana mana apparatimda o't bilan mana bizda qovun, tarvuz bo'lardi-da. Mana shu apparat mana shu qovun tarvuzlarni chiqaradigan apparatda bu. Buni chiqarib turib, biz shu kepak kunjarani qo'shib, mana unda lopatkada aralashtirib, aralashtirib solardik. Biz bir tomonlama oziqlantiramiz ekanda molni. Ha, endi sizlar bilan hamkorlik qilib, sizlarni shu YouTube kanallarda ko'rib, ha, proteinli mahsulot, energiya beruvchi mahsulotlar deganlaringdan keyin men o'zim domlaman, darrov uni tushundimda. Proteinlik mahsulot nima berardingiz o'sha payt? Va proteinli mahsulot biz bermay, biz kunjarani proteini qanchaligini ham bilmaganmiz. Mana Germaniyaga Ismoil olib borib tekshirib ko'rib, 20 proteini 20 chiqdi, mana paxta shirotini dedi. Bizda paxta shiro Kunjaraniki pastroq. Ha, kunjara o'sha, ha. Biz unaqa shirot kunjarani ajratmasdikda. Shu haligi lekin ko'p miqdorda olib berishni ham bilmaganmiz. Undan keyin mana o'rgandik, mana o'zimizni bo'lmasa dehqonchilik bedamiz ham bor edi. Biz bedamizni sotib yuborardik. Biz hozir mana bedani, misol uchun, beda somon ozgina qo'shib 300 grammdan bitta molga, 2 kilo 200 grammdan, mana 600 kiloli mollarga 2 kilo 200 gramm ideal корм. Ideal корм ni tarkibida hamma narsa bor ekan. Biz oldin чайный soda bunaqa narsalarni berishni umuman bilmaganmiz. Hozir shuni aralashtiramiz, shunga solib. Eng qulayi, Otayor, men o'zim o'qituvchiman. Meni oilam ham o'qituvchi. Biz davlat tashkilotida ishlaydigan odamlarmiz. Biz ertalab ozonda turib mollarni oziqlantiramiz. Bizga shunaqa qulay bo'ldi bu. Oziqlantiramizni, shuni yemini beramiz. Bir qator taglarini tozalab, ertalabda bolalar maktab bog'chaga, o'zim yosh oilaman. Bolalar maktab bog'chaga ketadi. Men maktab direktoriman. Maktabga chiqib ketaman. Bolalarim ijtimoiy insonmi, haligi inson ijtimoiy xizmatlarida ishlaydi. Uyga ketadi. Ikki er xotin ham shu bog'cha maktab tugashiga kelamiz. Soat 5 da bo'shaymiz biz. 5gacha bizda molga qaragani sharoit yo'q. Ideal Agrar jamoasi bilan bu anaqani biz juda katta yechimini topdikda. Ertalab qaraymiz, 5%, 10% oshib qoladi, tursa oxirida nimadir bor. Mol oziqlanadi, suvi yonida. Mana ko'rdilaring. Suvidan ichadi, yotadi. Mana baylanish sistemasi mahkam, chiqib ketmaydi. Shu biz soat 5 da kelganimizda mollarimiz yotgan bo'ladi-da, turmagan bo'ladi. Keyin biz 6, 6:30 da yem beramiz. 6, 6:30 da. 6, 6:30 da men majburlab turg'izib yem beraman. Mana bugun o'zingiz guvoh bo'ldingiz. Men bozorga chiqib ketdim, bozordan meni topib keldingiz. Men kechroq bo'lsa ham berdik, lekin mollar yotibdi-da. Yotib xotirjamda. Umuman nima, haligi bir ovqat talab bo'lib, unaqa haligi odamni kutib turgan yo'qda. Odamni kutmayapti-da hayvon. Kirib turib solib qo'yapman, yeb yotadi, ha. Mana ko'ringlar degin, bu hurmatli kuzatuvchilar, mana salafan olishda adashmasak yaxshi bo'ladi. Mana qarang, yorilib ketadi. Bu issiq sovuqda yorilib ketadi. Rangli salafan yorilib ketadi. Shuning uchun doim oq salafan olsali, chunki uni ichiga hech nima qo'shilmagan bo'ladi. Химический anavi bo'lmas ekan. Manga bitta mutaxassis aytdi. Oq deganingiz endi tiniq Ha, salafan. Tiniq, ya'ni mana shunga Rangsiz o'xshab salafan. Rangsiz salafan olsak, o'sha haqiqiy o'zi chiqar ekan. Bunga pigment qo'shgandan keyin buni химический anonsi buzilar ekan mana. Bu ham qalin aslida, zo'rga o'xshaydi-yu, lekin issiq sovuqda yorilib ketadi. Hozir ko'rdingizku, bundoq bo'lib yorilib ketadi. Shuning uchun imkon bo'lsa oq salafan, bu sizlarga foydali bo'ladi. Oq salafan qilsalar yaxshi bo'ladi. Buni tepasiga bunaqa yopib qo'yilaveradi. Endi mana O'tkirbek o'zi yo'q, endi aybini o'zi yo'qligida aytamiz. Tepasini bosmagan, mana hurmatli kuzatuvchilar, ko'ringlar. Mana shuncha joyda bu yog'i bosilgan, bu yog'i hech yo'q, oyoqda bosish kerak edi. Endi havo kirmagan. Lekin mana yerda Bu yoq qizib ketgan. Qizib yotibdi. Mana shuncha joy qizigan. Endi Mana shunaqa kamchilik bor. Bunga sabab ham, aka, mana bu sellofanni hozir aytib o'tdik. O'tkir akani o'zi bilan ham gaplashdik. O'tkir akani bir nou hausi bor. Bu yerda bir aytib o'taylik, Ulug'bek aka. Ha, mana uni. Mana buni Mana shundan man ham havas qildim, ammo zo'r, zo'r bo'lgan bu. 40 kilo ekan, 2 metrdan sal ziyodroq qilingan. Xo'sh, mana shunaqa qoplar yasalgan. Ichida Shu Germaniyada Sanjarbek ko'rsatgan. O'xshab ketadi. Ha. Buni tepaga chiqarib qo'yamiz keyin. Endi o'sha narsani, Ulug'bek aka, mana bu joyga hozir bu yerda ko'rdik, buqalar soni uncha ko'p emas. Mana bu yerga chegarasiga umuman jips qilib turadigan qilib taxlab ikkita uchtasini qo'yib qo'yish kerak edi. Bu yerga mana bitta Ha. ko'rsata. Yaxshi bo'ladi. Ko'tara olsam kerak. Ko'tara olasizmi? Hı. Endi selofan tagidan qilinishi kerak endi mayli. Aslida. Ha. Mana hurmatli kuzatuvchilar, ko'ringlar. Mana. Shu mana shu yerdan havo kirmashi kerak. Ha. Mana shundoq aylantirib, Mana buni hozir endi ko'rsak bo'ladi, Ulug'bek aka. Kapasitesini ochmoqchi bo'lsak, уже mana bu tagida umuman havoyi kirmaydi. Ha, kirmaydi. Mana shunday ikkita uchtasini taxlab, chegara har doim aytib o'tamiz. Chegarada doim og'ir massalik narsa turib, selofan ko'tarilib ketmasi kerak. Endi hozir bu yerda bo'layotgan narsa, Ulug'bek aka. Mana bu joyini aytamiz. O'tkir aka buni ishlatyapti, olyapti, lekin havo ichkariga O'tkir akadan tezroq kirib boryapti-da, keyin mana bunaqa ponglash jarayoni Ha. ana bo'lyapti. Davom etib ketaveryapti. U narsani to'xtatishimiz kerak. Keyin bir bunga qarshi yana bir qarshi ishlash usulimiz bor edi. Kaliy sorbat Kaliy esingizda sorbat. bo'lsa. Kaliy Men ham sorbat bo'lganda ham bunchalik. U endi mana tepasiga bir shuncha joy 30 bo'lgan. Santimetr, 40 santimetr joyga, ustki qatlamga bir tonnasiga 400 grammdan qo'shib aralashtirib, suv bilan aralashtirib, bir joyda Tuz sursa mana. Bu yeri yaxshimi? Bir joyda bir tushuntirib o'tishimiz kerakda, Ulug'bek aka. Hozir men yaqinda bir joyda eshitib qoldim. Bir tonnaga 400 gramm aralashtirib solish kerak degan narsamizni bir kishi bir tonna suvga 400 gramm kaliy sorbat solibdida, keyin ustiga sevib chiqibdi. Hop. U narsa emas. Bir tonna mahsulotimizga Silosimizga 400 kilo. Gramm 400 kalium sorbat kerak bo'ladi. U degani, masalan, siz uni 2 litrga aralashtirasizmi, 5 litrgami, lekin 1 tonna suvga aralashtirilmaydi u narsa. Shunaqa. Nima deydi? Suyuqlik holatiga keltiriladi-da. Endi Ulug'bek aka, u odam boshqalarni aybini ko'rish juda o'zimizga yoqadigan narsada, nafsimizga yoqadi. Uni buni endi qaytarmaslik uchun nimalar qilamiz? Shu narsani ham bir hozir gaplashdik, shuni bir tushuntirib o'tsangiz. Hozir mana shu holatdimi? Bu holatda endi bu yerda juda zo'r bo'lgan tevalarga bosish, lekin mog'or bosganini baribir mana ko'rib turibmiz, bosish kerak. Mana bu yergacha texnika bosgan, keyin yana to'kib turib, shundoq o'rab qo'yilganda buni. Baribir havo kirganda bunga. Mana shu yerga mashina deb sadifon qilish kerakda. Mana Telegram kanalga kirsalar, men o'zim hatto o'zimni mashinamda bosdim. O'zimni bitta katta mashinaga aytsangiz ham buni bundoq qilmasdan mana shu devorga qadash kerak edi. Qadasa mana bitta keyin mashinada bir ikki iltimos qilinsa shuni depsab beradi. Любой bitta katta mashina o'sha silos olib kelgan mashina ham depsab beraveradi. Demak, shunchalik depsab degani endi bu yoq Namangancha bo'lib ketdi. Bosib Depsab. beradi degan. Bosib beradi. Bosib beradi. Sheva bizda boshqacha. Ha, bosib beradi. U degani bunchalik baland burchak ostida bosilmaydida. O'rtasi pastroq qilinib, moshin bemalol ustida yuradigan darajada qilinib, bu tarafiga hozir endi O'tkir aka devor qilmoqchi. 1,5 metrmi qilib, U yog'i ana devor bo'ladi. Ha, u tarafga Bo'ldi, devorga bemalol qilinib. Keyin. Germaniyada ko'ryapmiz-ku, kechagina Sanjarbek bir shunaqa chiroyli joyda haligi, Video ana 1 gramm aynigani yo'q. Iloji bo'lsa mana shuni ham yo saqqichda yo tekislab mana shu yerlardan havo kirmaydigan qilib qilish kerak agar mana shu devor qiladigan bo'lsa. И undan keyin yana salapan tashlash kerak. Ha, mana silosga manaqa qop qilishlarni ham sizlardan o'rganib qildim. Endi men buni o'zim kashf qildim haligi quyosh o'tkazmaydigan material. Ha, quyosh o'tkazmaydigan materialni tiktirganman. Ha, buni ichiga sheben solganman. Nechi kilo? Bu 40 kilo, mana bu 4 qavat bu. 2 qavaticha tiktirgizganman-da buni. 4 qavat bo'lgan. Ha, bu Xudo xohlasa nasib bo'lsa bu 3-4 yil, 5-6 yil xizmat qiladi bu. Chunki quyosh o'tkazmaydi-da. Oldin joyim tor-u. Nima qilishim kerak degan o'y fikr yurardi. Sizlarda video ko'rsa ko'rdimda, sizlarda haligi ikki tomonidan qo'lda ushlab turib, bunday qilib surib qo'ygan joylaring bor videoda. Сразу o'zimga oldimda nima qilishim kerak? Mana quyosh o'tkazmaydigan materialdan tikishim kerak, ichiga sheben solishim kerak degan fikr uyg'ondi. Buni qildim. Mana yaxshi, chunki uyim tor bo'lganligi uchun buni turpoq bosib, loy bosib, keyin loyini olib qayergadir tashlashim kerak. Menda unaqa keng sharoit yo'q. Bu yerda rostdan ham deyarli hamma joy betonlashtirilgan, bir ortiqcha tuproq ham olish imkoniyati yo'q. Bu silos haqida gaplashib o'tdik. Boyagi aytib o'tganimizdek tepa qismida sal xatolik bor. Keyingi yillarda bu narsa to'g'rilanadi. Ha, bu to'g'rilaymiz. narsa qo'yiladi. Hozir Ismoilga ham ko'rsatdik. Nima qilib bu narsani hozir saqlab qolish imkoniyatini ham aytib o'tildi. Shu tepa qismini boshqa joyga ko'chirib yoki sotib yuborish orqali pastdagi endi yomon mahsulot sotilmaydi shu holatda ham, chunki hozir mana bu tarafida ponglash, isish bo'lgani bilan tepa qismida, lekin ichkarida hali havo kirmaganligi sababli yaxshi mahsulotimiz yaxshi, o'shani saqlab qolish uchun buni tepa qismi pasaytirilib, yana boshqatdan kalium sorbat ustiga sepilib bosib qo'yiladi. Shu bilan keyingi yilda bunaqa baland holatda emas, moshin o'sha bosa oladigan darajaga ko'tarilib bosiladi, bo'ldi, keyin yopib qo'yiladi. Mana bu sistemalarimiz ajoyib, hamma joyi selofan bilan o'ralgan, ha? Ha, pastdan chiqqan mana, pastdan o't mana o'tkazib yuborganman mana. Sizga ko'rinadi mana tomon mana. Bunday qilaylik. Buni pastdan hozir biru bayda chuqurligimiz. 1.80 chuqurlik. Bunday yama pastlab ketgan. 1.80 chuqurlikda. Lekin mana devoriga salafan, albatta Ismoil aytgan, salafan qo'yinglar degan. Salafan qo'yganman. Ikkala tomonidan shu mana 70 santimetrdan o'tkazib qo'yganman. Kanalizatsiyasi ham bor. Buni kanalizatsiyasi o'sha pastga колодец ko'mib turib, o'rtadan teshik qo'yib qo'yganman. Bundagi zaharli suvlar tushib ketadi uni pastiga. Yomg'ir tushmaydi. Endi mana shu yerda ozgina xatolik bo'libdi, mana ochib ko'rdik, mayda jichcha nima. Sababi endi molimiz ham oz, hozir 10 10 bosh mol bor xolos. Shunga biz tez-tez surila olmadik-da. Bu Shu narsani yerlarimizni to'g'rilaymiz, xato kamchiliklarimizni. Xudo xohlasa yana. Endi sekin sotishni ham yo'lga qo'yish kerak. Chorvador uchun men sizni to'g'ri tushunib turibman, O'tkir aka. Bu eng arzon ratsionimizni narxini, tan narxini arzonlashtirib beradigan mahsulot. Iloji boricha bu narsani birovga bermaslikka harakat qiladi chorvador. Ha. Lekin Ehtiyot shunday qilsin. bo'lsa ham, hozir iloji boricha mana shu narsani ozroqdan bo'lsa ham sotishni harakatini qiling deyapmiz, chunki o'sha Ismoil aytgandayin haftasiga ma'lum bir miqdorda oldinga Surilib surilish borish kerak, bo'lmasa ha. qizish baribir bo'ladi. Bu Bo'ladi. narsa потеря ni yo'qotishimiz uchun shu ishni qilishga majburmiz. Lekin silosingiz taglari zo'r, ajoyib donli silos, qayrilmagan, qattiq turibdi. Ha. Ha, yirik donlari bor bizlarda bo'ladigan narsa, lekin bu yeri muzday yaxshi turibdi. Hidlari ham ajoyib. Aka, qanchadan olgansiz buni? Buni 400 so'mdan olganman. Shu mana o'zim juda quvonib qilganman bu nima qilib haligi molxonani ham. Manaqa eshiklarni qilib, mana eshiklarni. Bu eshiklarni yopib qo'yib, ha, tepasiga ventilyatsiyalarni qo'yib, lekin men bu narsani men sizlardan eshitib qo'ymadim. Meni bu o'zimni haligi ichimdagi, hali ongimdagi o'zimni bilimlarim bilan qo'yganman buni, bu ventilyatsiyani. Bu narsani men hozir Sanjarga ko'rsatdim bu videoda. Bu ichkaridagi bu havoni, muhitni yaxshilaydi bu. Mana hozir bu tomonga o'tib tursangiz, men yurgizib ko'rsatib beraman. Bu molxonani ichidagi nimani oladida. Bu molxonani ichidagi gazni bu tashqariga oladi. Mana hozir, mana ishlayapti, hozir narigi tomoni ochiladi. Havoni ko'rib tashqari chiqaradi. Ha, bu Yomon havo. Minutiga 4000 kub havoni tashqariga oladi. U tomondan havoni, toza havoni olib, bu yerdagi gaz bilan qo'shib olib chiqib ketadi. Og'alar, bizlar hozir imkoniyatimiz darajasida vaqtimiz yetguncha bir video qilishga harakat qildik. Bu akamiz ancha yillardan beri mol boqadi, har xil ratsionlarni ishlatib kelgan. Hozir aytayotgan gaplarini bir reklama deb qabul qilmangiz, iltimos, chunki bu narsa o'sha tajribasidan kelib chiqib mana shu xulosani sizga yetkazib beryapti. Undan keyin mana bu tashqarida ko'rsatganimiz ayrim kamchiliklar, xatolarni bu kishi mard bo'lib mana shu narsani ko'rsatib berganiga bizlar xursandmiz, chunki qachonki biz yutuqlarni emas, xatolarni ko'rsak, sal o'samiz o'shanda. Iloji boricha, imkoniyat darajasida iltimos sizlardan, izohlarda, boshqa joylarda negativ fikrlardan sal uzoqroq yuring, chunki xato bor joyda uni ko'rsatib bergan odam ertaga bu narsani takrorlamasligini qiladi. Xatosini tan olmaydigan insongina o'sishdan to'xtagan hisoblanadi. Rahmat, salomat bo'lingizlar.